Assalomu alaykum, musofirlik turgan aytib kechigarlarim, sizlar bilan har doimda Hayotbek Ahmedov. Charchamasdan ishlayapsizlar. Akalarim, xudo xolasa videoni qisqa qilaman. Juda ham ko'plar akalarimiz video ko'payib ketyapti. Iltimos qisqa hamda chiroqli tez-tez o'qib bering ukam deganlar uchun xudo xolasa sizlarga arzon spis keladi iyul oyiga. Xudo xolasa bugun 11-iyul kundagi sena bilan sizlarga inshaalloh yetkazib berishga harakat qilaman. Ofisimiz, metro avekassamiz, metro Begavayada 2-chi xit, hamda akala 7-chi liniyadan chiqqanda. Xo'p, do'stlar, sizlar uchun bugungi senamiz 5500 rubldan 13 ming rublgacha bo'lgan senani o'qib berishga harakat qilaman. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rib, obязательно bir dona like bosib qo'yinglar, sizlarga hech narsa ketmaydi. Hamda aka-ukalarim motivatsiya berish, hamda rahmat aytish evaziga muyassar bo'lasizlar. İltimos qilaman, har bitta videomizni be'tibor qoldirmanglar, chunki sizlar uchun harakatdaman. Shuni unda aytib o'tmoqchiman, aka-ukalarim, Moskva hamda Podmoskva oblasti yurgan aka-ukalarimiz uchun shaxsan o'zim registratsiya bo'yicha sizlarga o'zim yordam berishga harakat qilaman. 3 oy bazada turishga 100% javob beramiz, inshaalloh akalarim. Hamda registratsiya narxlari, registratsiya qayerga qo'yiladi? Va sizlar uchun to'lov qanday bo'ladi? Batafsil ma'lumot yoki savollar bo'lsa shu nomer, o'zimning nomerim, shaxsiy nomerim, o'zim qo'lim bilan registratsiya dokumentlarini olib, registratsiyalarni o'z qo'lim bilan beraman. Bilasizlar, ko'plab inson taniydi, bizda aldov bo'lmaydi, faqat ishonchli hamda 100% kafolatli xizmatlar O'zbekim 24 avekassa orqali. Xo'p, unda vaqtingizni olmayman, bismillah rahmon rahim deb senani o'qitib boshladim. Vunuk va Toshkent akalar 13, 14, 15 ga O'zbekistonga akalarim qonoq shart 11500 ga 20 ga 5 bagajlik bor. Hamda akalarim O'zbekiston havolari 32, 8 bagajlik. Damodedov va Toshkent 13-iyuldan 22-iyulgacha bo'lgan kunga 13200 rublda bir xil narxda turibdi hozircha. Hamda akalarim qonoq shart 20 ga 5 bagajlik. Buxoroga akalarim, buxoroliklar bo'lsa assalomu alaykum yana bir bor. 12-18-19 kunga 10500 rubldan. Vunuk va Farg'ona 14-21-28-ga 13500 rubl, 20 ga 5 Yuter aviakompaniyasi akalarim, batafsil qaysi vaqt uchish, yana qanaqadir savollar bo'lsa, Telegram kanali yoki unda ko'rib turganlar nomlarga telefon qilishlar mumkin. Inshaalloh javob berish harakat qilamiz. Vunuk va Samarqand 13-30-iyulgacha bo'lgan kungacha 13 ming rublga 20 ga 5 bagaj Yuter aviakompaniyasi bor. Hamda aka-ukalarim Zhukovskiy Urganch 18-25-iyulgacha 10500 ga Redvis aviakompaniya 15 ga 5 bagajli. Hamda akalarim Andijonga 15700 ga 32 8 bagajli 13-16-20-23-iyulga O'zbekiston havo yo'llari bor. Hamda Damodedov va Termiz 13-16-20-23-27-iyulga 15700 ga 32 8 bagajli bor. Hamda Vunuk va Navoiy 15-22-29 ga 10900 rublga 20 ga 5 Azbut aviakompaniya bor. Uka, shu o'rinda savol bo'lishi mumkin. Qani uka 5500 desanglar, aldayapsizmi degan aka-ukalarimizga, yo'q, aldamadik. Videoda oxirigacha ko'rayotgan aka-ukalarim gapimga javob bergan holatda mana sizlarga o'qib berish harakat qilaman. Zhukovskiy Urganch 13-30-iyulgacha bo'lgan kunga 11300 dan 12500 rublgacha 23 ga 10 bagajli arzon bilet bor. Bu arzon bilet kimlar uchun foydali? Vodiy kuchiga kelgan akalarimiz uchun Andijon, Namangan, Farg'onaga mana arzon bilet bemalol olishlar mumkin. Bez bagajli ham bor, 8800 dan chiqadi. Bez bagaj bormoqchi bo'lsa. Ha, aytgancha akalarim, shuni o'zida yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Kirdi chiqdiga arzon bilet so'rayotganlar uchun hozirgi paytda arzon bilet bor, o'shga. Batafsil Telegram kanaliga kirsanglar, senasi ham yo'q turibdi. Kuni. Xo'p, Sankt-Peterburgdan akalarim bor, Sankt-Peterburg o'sh bor akalar. 12-30-iyulgacha bo'lganda 9900 dan 11 ming rublgacha bo'lgan 23 ga 10 bagajlik bor. Kimga kerak bo'lsa, Sankt-Peterburgda vodiylar akalar bo'lsa, mana bemalol uchishlar mumkin o'shga. Hamda Samara o'sh 13-30-iyulgacha bo'lgan kungacha 5500 rubldan 23 ga 10 bagajli Samaralik akalarni mana sizlarga arzon bilet. Hamda Krasnoyarskidan o'shga akalar 12-30-iyulgacha bo'lgan kunga 6700 rubldan 23 ga 10 bagajli bor.
Xo'p, Tojikistonga akalarim arzon bir dushanbaga 12-dan 30-gacha bo'lgan kunga 11700 rubldan Uralsk aviakompaniya 23 ga 10 bagajligi bor. Do'stlar, Tojikistonli akalarimiz bo'lsa, mana bemalol onlayn bilet sotib olishlari mumkin. Yo'q kunda metro Begavaya kelib, xarid qilsanglar bo'ladi. Ham shuni o'rnida aytib o'tmoqchiman. Vohali akalarim, agar Tojikiston yaqin bo'lsa, bemalol sizlar uchun u yoqqa ham uchib o'tsanglar bo'laveradi. Xo'p, bugungi spiskamiz 11-yildagi narx bo'yicha o'qib berdim. Inshaalloh, akalarim bir-birimizni to'g'ri tushunamiz. Har bitta videomda aytib o'tayapman, narxlar o'zgaradi. Bugungi narx bo'yicha har kuni bir xil ketmaydi, baland bo'ladi, past bo'ladi, meni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Agarda videomizda qandaydir kamchilik bo'lgan bo'lsa, videomizda sizlarga yoqmagan gaplar bo'lgan bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz akalar, qo'ldan kelgancha harakat qilib, bor narsani sizlarga iloji boricha yetkazib berish harakat qildim. Sizlar bilan har doimda Hayotbek Ahmedov qisqa vaqtlar ichida ma'lumot yetkazib berish harakat qildim. O'zbekim 24 har doim sizlar uchun arzon hamda eng ishonarli arzon aviakassa Metro Begavaya 7-yilning 2-yil. Sağ olun, salamat olun. Allah'a emanet olun, özellikle nasıl edin.